o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev raisligida bugun o'zbekiston respublikasi davlat chegaralarini qo'riqlash va himoya qilish tizimini takomillashtirish masalalariga bag'ishlangan yig'ilish bo'lib o'tdi tadbirda o'zbekiston respublikasi prezidenti administratsiyasi prezident huzuridagi xavfsizlik kengashi apparati davlat xavfsizlik xizmati rahbariyati shuningdek davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari qo'mondonligi ishtirok etdi o'zbekiston respublikasi chegara qo'shinlari faoliyatining amaliy natijalari ko'rib chiqildi davlat chegaralarini qo'riqlash va himoya qilish tizimini xalqaro va mintaqaviy xavfsizlikka tahdid solayotgan zamonaviy xatarlarni hisobga olgan holda yana takomillashtirishning ustuvor vazifalari belgilandi chegaralarimiz xavfsizligi va daxlsizligini ishonchli va kafolatli ta'minlash xalqimizning tinch osoyishta hayoti mamlakatimiz taraqqiyotining garovi ekani ta'kidlandi mintaqa mamlakatlarining chegara idoralari yo'nalishidagi xalqaro hamkorlik izchil mustahkamlanib borayotgani turli xalqaro tashkilotlar bilan birgalikda qo'shma tadbirlar muvaffaqiyatli o'tkazilayotgani qayd etildi qo'shni davlatlar bilan o'tkazish punktlari ochilgani yangi havo temir yo'l va avtobus qatnovlari yo'lga qo'yilgani fuqarolarning o'zaro bordi keldisining ortishiga xizmat qilmoqda chegara oldi hamkorlikni faollashtirish yuzasidan xorijiy sheriklarimiz bilan erishilgan kelishuvlarning o'z vaqtida va sifatli amalga oshirilishi ustidan qat'iy nazoratni ta'minlash zarurligi ta'kidlandi yig'ilishda bajarilgan ishlar tanqidiy baholanib o'zbekiston respublikasi davlat chegaralarini qo'riqlash va himoya qilish tizimining samaradorligini yanada oshirish yuzasidan mutasaddi tuzilmalar rahbarlariga aniq topshiriqlar berildi